umum ta'lim maktablari o'quvchilari uchun 5 tashabbus loyihasini tashkil etishi an'anaga aylangan. Bu kabi tadbirlarning maktablarda o'tkazilishi o'quvchilarning ilm-fan bilan bir qatorda kasbga bo'lgan qiziqishlarini oshirishga ham xizmat qiladi. Navbatdagi tadbir Angor tumanidagi 15-son maktabida bo'lib o'tdi. Tadbirda tashkilotchilar mamlakatimizda yosh avlodni ma'naviy barkamol inson etib tarbiyalash, ularning san'at, sport, axborot texnologiyalari, kitob o'qishga qiziqishini oshirish bo'yicha 5 tashabbus doirasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilayotganini ta'kidladilar. Prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5 tashabbus dasturi bizning maktabimizda ham jadal darajada amalga oshirilmoqda. Jumladan madaniyat, san'at, jismoniy tarbiya va sportga keng jalb etish, o'quvchi yoshlarni axborot texnologiyalaridan foydalanish ko'nikmalarini shakllantirish, yoshlar o'rtasida kitobxonlikni targ'ib qilish hamda qizlar bandligini ta'minlashga qaratilgan ishlar olib borilmoqda. Jumladan maktabimiz o'quvchi yoshlari eng yaxshi xorijiy til o'qitiladigan maktab ko'rik tanlovining tuman bosqichida faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritib, 100 million so'm pul mukofoti sovrindori bo'lishdi va bu yil viloyatimizda musobaqada ishtirok etish yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Biz bu yutuqlar bilan to'xtab qolmoqchi emasmiz. Albatta, bu yutuqlar biz uchun kam. Kelajakda oldimizga maqsad qilib qo'yganmizki, boshqa fanlardan ham yuqori natijalarga erishib, maktabimizning shonini respublika darajasiga olib chiqish niyat qilib qo'yganmiz. 328 nafar o'quvchi tahsil olayotgan mazkur maktabda dastlab o'quvchilar o'rtasida sportning shaxmat, shashka, futbol, tennis va boshqa turlari bo'yicha musobaqalar tashkillashtirildi. Shuningdek, milliy kashtachilik, rassomchilik, madaniyat, adabiyot, san'atga qiziquvchi yoshlar o'z iqtidorlarini namoyish etishdi. Maktablarda o'quvchilarning fanlarga bilim olishga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshirish maqsadida o'qituvchilar tomonidan turli tadbirlar tashkil etiladi. Ochiq dars mashg'ulotlari ham shular jumlasidandir. Ushbu metodlar orqali dars o'tilishi o'quvchilarga fanlarni tez va oson o'zlashtirishiga yordam beradi. Shu sababli ta'lim muassasalarida bu usuldan tez-tez foydalaniladi. Tadbir doirasida ingliz tili fanidan o'tkazilayotgan ochiq dars ham ana shu metodlarga asoslantirildi. Angor tumani 15 sonli maktabda 2 yildan beri faoliyat ko'rsatib kelmoqdaman. Maktabimizda ingliz tili o'tilishi bunga bo'layotgan e'tibor juda ham yuqori. Ustozlarimiz bilan o'tgan oy mart oyida biz yuqori sinflar bilan birgalikda juda ham yuqori natijalarga erishdik olimpiadalarda. Bundan boshlang'ich sinflarning ham ingliz tili bo'lgan qiziqishi juda ham zo'r. Ular yanada ishtiyoq bilan o'qishda davom etishyapti. Ayniqsa bu yerda maktabdan tashqari to'garaklar olib boriladi. Ingliz tili bo'yicha o'quvchilarimizning IELTS multi-level sertifikatlari olyapti. Yuqori sinf o'quvchilarimizdan 10 sinf o'quvchilarimizdan 2 kishi B2 sertifikatlarini qo'lga kiritishdi. Hozirda men 3-B sinfda ochiq dars olib boryapman. Ayniqsa boshlang'ich sinf o'quvchilarida visual activity'lar ko'proq qo'llayman, chunki boshlang'ich o'quvchilar ko'rib, videolarda eshitib, so'zlarni yaxshiroq tushunib, anglab o'rganishadi. Ular hozirda bemalol ingliz tilida gapirilayotgan so'zlarning ma'nosiga juda ham yaxshi anglab yetishadi va unga javob qaytara olishadi. Shu o'rinda ta'kidlash kerakki, ta'lim samaradorligini oshirishda yangi pedagogik texnologiyalarning qo'llanilishi bu sohada katta yutuqlarga erishish imkonini beradi. Zamonaviy pedagogik texnologiyalar o'quvchilarda ijodkorlik, erkinlik, topqirlik, tez fikrlay olish qobiliyatlarini rivojlantirib, o'z ustida ishlash, bir-birini tinglash, mustaqil fikr yuritish ko'nikmalarining shakllanishiga yordam beradi. Bugungi kunda raqamli iqtisodiyot elektron hukumat xizmatlariga talab kundan-kunga oshib bormoqda. Shu bois mazkur maktabda informatika xonasi 16 ta zamonaviy kompyuter jamlanmasi bilan jihozlanib, internet aloqa tizimiga ulangan. Maktab kutubxonalari o'quvchilarni umrbod ta'lim olish ko'nikmalari bilan qurollantiradi, ularning tasavvurlarini rivojlantiradi va bolalarning mas'uliyatli fuqaro bo'lib yetishishlariga ko'maklashadi. Darhaqiqat, adabiyot badiiy asarlar komillik sari boshlovchi ma'naviy sarchashmadir. Kitob o'qib ulg'ayayotgan har bir yosh avlod albatta zamonaviy texnologiyalardan ham unumli foydalanib, o'z bilimini mustahkamlab borsa, foydadan xoli bo'lmaydi. Mana maktab faoliyatini boshlanishdan mana maktabimizda kutubxona tashkil etgan kutubxonamizda hamma shart-sharoitlar yaratilgan. Badiiy kitoblar, darsliklar hamma o'quvchilar ta'minlangan. Undan tashqari maktabimizda o'tadigan tadbirlar bor. Mana tadbirlarda o'quvchilarimiz faol qatnashib kelishyapti. Tuman bosqichlarida ham o'zlarining faolligini namoyish etishyapti.
Masalan, tuman teatrda qatnashib keldi, tuman bosqichida. Undan tashqari, Amir Temur kechasini o'tkazdik o'zimiz maktabda. 9-may xotira va qadrlash bayramlarini nishonladik. Mana endi hozirgi kunda 5 tashabbus tanlovining tadbirini bugun o'tkazmoqdamiz. Bu tadbirda ham o'quvchilarimiz o'zlarining mahoratlarini namoyish etishyapti. Biz yaqinda 10-11 may kunlari mana ma'rifiy ishlar bo'yicha seminar bo'lib, trening bo'lib o'tdi. Bu treningga qatnashib kelib, biz olgan bilimlarimizni mana shu maktabga tatbiq etyapmiz. Men kitob Mehribonlarim kitobi buni oila a'zolarimga bag'ishlaganman. Buni o'tgan yili nashr etildi. Unda ota-ona va onam, vatan, O'zbekiston kabi she'rlar chop etilgan. Sizlarga o'zim yozgan she'rimni onam haqida she'r aytaman. Parcha aytib bermoqchiman onam. Mayli meni qiynasin hayot. Qiynog'iga bardosh beraman, lek onamni qilgin ehtiyot, men onamni yaxshi ko'raman. Quvonchimga siyongan onam, dardlarimga kuyingan onam, umidgina mehribonim onam, men onamni yaxshi ko'raman. Hayot sendan bitta o'tinchim, onam mening baxti quvonchim, ehtiyot qil mening onamni. Men onamni yaxshi ko'raman. Mazkur tadbir yoshlarda vatanga bo'lgan tuyg'ularini yanada yuksaltirish, 5 muhim tashabbus doirasida tizimda amalga oshirilayotgan ishlar ko'lamini kengaytirish, o'quvchilar o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib etish hamda sportni ommalashtirish maqsadida o'tkazildi.